Assalomu alaykum, Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube Chorva ishqibozlari. 2026-yil 11-iyun, haftani payshanba kuni, o'rtoqlar. Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida mana. Buqalarimiz sotuvda, 5 bosh buqacha, 1 bosh g'unajini bor. Ularni oy kuniga keladigan bo'lsa, bir haftalikdan 20 kunligacha bo'lgan sut emdi buzoqchalari. Hammasi katta sutli sigirlarni bolalari. Bemalol sigiringizga olib borib qo'shsangiz ham bo'ladi, o'zini alohida boqsangiz ham bo'ladi. Tan joni sog', yemasa, ichmasa mollarni badani bunaqa bo'lmaydi. Mana jonivorlar. Ularni bir joyda olib, ozgina mehnat mashaqqat qilib, mana bu yog'i sutli ham anaqa bo'lib ketdi-yu. Do'konlarga o'tkazish, sutchilarga o'tkazish problema, muammo bo'lib ketdi. Mana tayyor yechim, xudo xohlasa. Mana akalarim, aloqaga chiqaverasizlar. Soniga 6 bosh, 5 bosh buqa, 1 bosh xunachi. Narx navolarga keladigan bo'lsa, bir joyda olgan odamga 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Xorazm, Qoraqalpoq, Andijon, Surxondaryo, Qashqadaryo, 12 ta viloyatga qisqa qilib aytganda. Ozgina xayrini ham qilib beramiz, o'rtoqlar. Buzoqlar отборный, baquvvat baquvvat buzoqlar. Bularni оптом ga sotarkan faqat demanglar, donaga ham sotilaveradi. Mana, avval qarang, formalariga e'tibor bering, ligini, baquvvatligiga. Hozir hammasini quloq raqamlari bilan ko'rsatib o'tkazamiz. Yanada aloqaga chiqsanglar, shu nomerda Telegram, WhatsApplarimizda bor. Har birini ham bir dona bir dona ham videosini tashlab beramiz. Onlayn savdolarimiz ham bor. Mana jonivorlar, o'zi hamma narsa onlayn bo'lib ketdi-yu, zamonni zayli bilan molni telefonda sotib olasiz. Mol bozorga borish yo'q. Mana ularni qarang, akalar. Mana jonivorlar. Bir joyda 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Mana. Bir donaga ham sotilaveradi, aloqaga chiqaverasizlar. Ketdi, aka, bitta bitta o'tkazib. Mana mashinasi quloq raqami necha ekan? Xo'p, quloq raqami 5688 bunisi. Buqa. Mana tan joni sog', yemasa, ichmasa moli badani bunaqa bo'lmaydi. Iliklari ham baquvvat. 5688. Mana. Nomerini aytsa, o'zi qarayapti. Hach jonivorlar. Sotishga qiynalyapsizmi? Oling, mana yechim, xudo xohlasa. 34 74. Buzoq mana kuni kichkina hali, quloq raqami 34 nechi edi? 74. 34 74, kindigi turibdi. Mana akalar, bu mayib yokida ichib ketgan buzoq emas. Birinchi kasha keladi-chi, o'shanisi yopishgan, lekin orqalari qup-quruq. Mana jonivor. Hayt. O'tkazing, g'unajinchamiz. G'unajinchamiz. Sigir qilib degan akalarimga 56 74 ekan. Juda шустрый bu. Mana sigir qilib olgan aka, maza qilasiz, xudo xohlasa. Tanjoni sog', yemasa, ichmasa yoki ichib ketib qolsa, buzoqni rangi ro'yi bunaqa bo'lmaydi. Mana. 56 74. G'unajincha. Voy, qoravoy, qoravoy. 34 73. Juda shu bo'laycha bu. Iliklarini qarang baquvvatligini. Mana kindigi turibdi hali buzoqni. Mana. Mana bu. Badallari ham zo'r. Old tarafidan ham ko'rsatib qo'ying. Mana bu qarang. Turib yubordi-yu buzoqlar. Ay, jonivorlar. Necha ekan u, aka? Mashina qilishimiz kerak, mana orqa taraflari ham bus butun to'rtburchak. Xo'p, 56 56 ekan bu quloq raqami. Mana. Jonivor. Mana. Formalari juda zo'r. Ketdi. Xo'p, necha ekan bu, aka? 80. 80 ekan quloq raqami. 56 80. Buqacha, mana korpuslari juda zo'r, iliklari baquvvat. Gilamisi ichib ichib ketmagan, o'rtoqlar. Keling, ko'ring, yoqtirsangiz, xudo xohlasa, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Soniga 6 bosh. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 825 49. Shu nomerda Telegram, WhatsApplarimizda bor, onlayn savdolarimizda bor. Bir joyda 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Donaga 12 dan 13 milliongacha. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Hammamizdan chorvamizga Alloh baraka bersin. Bundan ham zo'rlarni boqish hammamizga nasib qilsin.